بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد سنالر Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge salatu selamlar Sahabe-i kiramlardan Allah subhanahu ve taala'nın özü razı bugün busun Kıyametke kadar ularge hak yolda irgeşken Ahli sunna vel cemaat zümresinden bugün Müslümanlarga Allah subhanahu ve taala'nın necatı, nusratı busun Bugün Cuma keçemizde mevzu olarak azan mevzusunu kolge almakçı bulduk Şu mevzu etrafıda müktesar tarzda köpçülükimiz bilgen mevzular hakkıda bilmegenlerimizge yengilik, bilgenlerimizge tekrar sıfatı da azanını sohbetleşemiz. Azan İslam şeriatinin cari kılgen İslam şeriatı cari kılgen nidalardan biri hesaplanadı. Azan Arapça söz, özü aslida Arap lügatlardan istimolda bo'lgan söz. Ma'nosi e'lon qilish, ya'ni nido qilish, chaqirish ma'nolarini beradi lug'atda. Azan desa, kimgadir nido qilish, kimnidir chaqirish, nimanidir e'lon qilishlikka ifoda qiladi, ya'ni buni shu ma'nolarni beradi. Bu lug'at e'tiboridan, lug'atda shu ma'nolarga yuklangan ma'no. Istilohda bo'lsa, maxsus ma'lum kalimalar bilan namozga odamlarni chaqirishlik, shu ma'lum bir vaqtda namozga odamlarni chaqirishlikni shariatda, shariat istilohida azon deb nomlangan. Azon islomda payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'zlarining ishtiroklari bilan joriy bo'lgan amallardan hisoblanadi. Ya'ni buni biz lug'at e'tiborini bilganimizdan keyin azon islomda qanday tarzda amalga qo'yilgan, nima asosda azonga kelishilgan, bularni ham biz tarixdan, siyratlardan, hadis kitoblardan o'qib o'rganishimiz kerak. Chunki azonni aniq 5 vaqt namoz uchun aytilishi to'g'risida hech bir joyda Qur'oni Karimda yo'q. Qur'oni Karimda azonga ishora qiladigan oyatlar bor. Misol uchun Juma surasi to'g'risida Alloh subhanahu taolo Jumada فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَدَارُ الْبَيْعِ degan. Ya'ni juma kunida namozga nido qilinsa, tijoratlaringizni qo'yib, namozga shoshilinglar degan oyat karima bor. Shu joydagi nudiyali solati namoz uchun nido qilinsa degandagi nido kalimasini barcha mufassirlar azon deb tarjima qilishgan. Ya'ni bundan murod azon, namozga chaqiriq. Namozga chaqiriqni eshitganda juma kunida namozga azon aytilgandagi nidoga ijobat qilish, jumaga borishlikni farzligi, o'sha paytda tijoratni yig'ishtirishlik haqidagi hukmlarning barchasi shu oyatni ostidan kelib chiqqan. Yana bir oyat bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "Va man ahsanu mimman da'a ila Allohi va amila solihah", sadaqallohu azim. Ya'ni Allohga va man da'a ila Allohi, Allohga chaqiradigan va amali solih qiladigan va biz musulmonlardanmiz deydigan odamlardan ko'ra ham go'zal yo'lga chaqiruvchilar bormi? Degan oyat bor. Shu oyatni tafsirida Oysha onamiz aytganlarki, shu va man da'a ila Allohi degi Allohga chaqiruvchilar degan kalimani Oysha onamiz muazzinlar haqida deganlar. Muazzinlarning fazli muazzinlardan ko'ra ham chaqirig'i chiroyli bo'lgan,
da'vat qiladigan manzili go'zal bo'lgan boshqa kim bor degan ma'nodagi oyatni Oysha onamiz muazzinlar haqida deganlar. Azon qachon shariatda joriy bo'ldi? Mana biz bilyapmiz, Qur'oni Karimda qandaydir ishoralar bor, lekin azonni aynan musulmonlar orasida 5 vaqt namozga azon tartiblari bilan, biz bilgan kalimalar bilan joriy bo'lganligi to'g'risida Qur'oni Karimda demak ochiq sarohatan oyatlar yo'q. Bular hadis shariflarda bizgacha biz hadis shariflardan buni o'rganamiz. Hijratdan oldin, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Makka davrida ekanliklarida namoz farz bo'lgan. Namozning farzligi Miroj voqeasida sodir bo'lgan. O'sha hijratdan oldingi davrlarda, Makka davrida farz bo'lgan. U paytlarda har kim namozini o'qib yurishligi, namoz takomillashib borishi jarayonida bo'lgan va azon to'g'risida Makka davrida hech qanday gap bo'lmagan. Hamma namozini vaqtini bilib, o'sha vaqtiga yarasha o'zini o'qib yuravergan. Keyin sekin astalik bilan namozni takomillashligi asnosida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilganlaridan keyin hijratning birinchi yilida butun musulmon Payg'ambar alayhi salom atrofida yig'ilgan sahobalar jamoat bilan namoz o'qishlikni boshlashganligi uchun namozga odamlarni chaqirish ehtiyoji tug'ilgan. Bu ehtiyojni qondirish uchun Payg'ambar alayhissalom sahobalar bilan mashvarat qilganlar. Birgalashib o'tirishib sahobalardan so'raganlar. Namozga nima qilsak bo'ladi? Ba'zilar surnay chalaylik deyishgan. Shunda Payg'ambar alayhissalom yo'q, surnay bu yahudiylarni odati, ya'ni yahudiylar o'z ibodatiga surnay orqali chaqiradi. Biz ularga xilof qilishimiz kerak, ularning singari bo'lmasligi kerak deganlar. Yana ba'zilar bayroq ko'tarib qo'yaylik, namoz vaqti bo'lgan paytida baland joyga chiqib bayroqni osib qo'ysak, o'sha bayroqqa qarab hamma namozga keladi degan. Shunda bu fikr ham to'g'ri kelmagan, mashvaratda, maslahatda o'tmagan. Sababi uxlab turgan, uxlab yotgan odamlar ko'ra olmay qoladi uni. Yoki bee'tibor qolgan odamga ham namoz vaqti o'tib ketib qoladi. Bu ham ma'qul ko'rilmagan. Yana ba'zida qo'ng'iroq chalishligini aytishgan payg'ambar alayhissalom buni ham olmaganlar, buni ham kareh ko'rganlar, nasorolarni ibodatga chaqirish uslubi odati deganlar va bu ham o'ziga yarasha ma'quliyat topmagan. Va shu joyda namozga deb chaqirishlik maslahatiga kelishib tarqalishgan. Bu hodisa bo'lgan, shu hodisa azon atrofidagi maslahatlar bo'layotgan paytida hali azon kalimalar to'g'risida hech kimda hech qanday fikr yo'q payti bo'lgan. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan Ibn Zayd radhiyallohu anhu tushlarida ikki ko'k yashil kiyimli bir shaxslarni ko'radilar. Va u shaxslarni qo'lida o'sha surnayga o'xshagan narsa, ya'ni odamlarga e'lon qilishlik uchun karnayga o'xshagan, surnayga o'xshagan narsani ko'radilarda, qo'lingdagi narsani sotasanmi deydilar. Tushlarida. Haliga odamlar nima qilasan deb so'raydi. U kishi aytadilarki, men namozga odamlarni chaqirmoqchiman shu bilan, deydi. Shunda haliga odamlar aytadiki, yo'q, undan ham senga yaxshiroq narsani o'rgataylikmi deyishadi. O'rgating deganda, biz hozirgi kunda namozlar uchun, 5 vaqt namoz uchun aytayotgan ma'lum kalimalar, ya'ni Allohu akbar bilan boshlanib, azon oxirigacha tugaydigan kalimalarni Ibn Zayd radhiyallohu anhu ga ikkita o'sha yashil kiyimli kishilar o'rgatishadi. Buni o'rganib, tushlarida o'rganadilar va turib payg'ambar alayhissalomning oldilariga kelib aytadilar. Ey Allohning rasuli, shunaqa shunaqa bo'ldi, tushimda mana shunaqa holat bo'ldi va ular menga mana shu kalimalarni o'rgatishdi, deydilar. Payg'ambar alayhissalom bu kalimalarni eshitib, ma'qul bo'pti, yaxshi, chiroyli bo'pti. Mu'minning tushi bashorat deydilar. Mu'minning tushida, bir solih tushida bashorat bor, deydilarda Ibn Zaydga aytadilarki, borib Bilolga o'rgat, Bilolga aytib tur, Bilol balantroq joyga chiqsin, Bilolga bu kalimalarni talqin qilib tur, Bilol ularni aytsin, chunki uni ovozi uzoqroq, ya'ni balantroq va yoqimliroq ma'nosida aytadilar va Bilolga bu kalimalarni Ibn Zayd o'rgatadilar. Bilol radhiyallohu anhu o'sha balandlikka chiqib azonni ilk islom ummati orasida ilk azonni aytgan zot Bilol radhiyallohu anhu. Azonni aytib tushganlardan keyin Hazrati Umar kelib qoladilar, halloslab kiyimlarini sudrab, hayron
bo'lib keladilar. Shunda ha nima bo'ldi Umar deganlarida xuddi shu kalimalarni men tushimda ko'rdim deydilar. Bugun shu tushimda ko'rdim deydilar. Rivoyatlarni barchasini jamlasak, bu hozirgi rivoyatda ikki kishini o'sha tushni ko'rganligi haqida rivoyat kelgan. Rivoyatlarni jamlansa, bu aynan shu tushni o'zini ansorlarni o'zidan 7 kishi ko'rganligi to'g'risida rivoyat bor. Sahobalarni hammasidan 10 kishi ko'rganligi, o'sha kechani o'zida 10 kishi shu tushni ko'rganligi to'g'risida rivoyatlar bor. Bu rivoyatlarni jamlamasini olganda bu tush xuda behuda tush emasligi ma'lum bo'ladi. Yana fuqaholar aytadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarning tushiga ko'ra shariatni joriy qilgan bo'lib chiqmagan bu joyda. Bu yerda aslida vahiy payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan. Azon kalimalarini Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomga o'rgatgan va bu kalimalarni sahobalar ichidan 10 ta rivoyatlarning ixtilofiga ko'ra 10 ga yaqin sahoba tush ko'rib kelib aytgan va payg'ambar alayhissalom buni taqririy sunnat sifatida o'zlariga kelgan vahiyni tasdiqi sifatida joriy qilganlar deyiladi. Mana bugun islom ummati yer yuzida 5 vaqt namozga aytayotgan azonning tashriisi, ya'ni boshlanishi mana shu tarzda boshlangan. Hijratning 1-chi yili payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maslahatlari va u zotga xos vahiy orqali va sahobalarning bu vahiyni tasdiqlashi orqali joriy bo'lgan. Demak, azon haqidagi, azonning tashriisi, ya'ni shariatda joriy bo'lishligi mana shu tarzda yuzaga kelgan ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning asosiy muazzinlari ikkita edi. Bittasi Bilal ibn Raboh radhiyallohu anhu va ikkinchilari Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu bo'lganlar. Bu ikkalalari vaqtiga qarab, joyiga qarab birla azon aytishgan. Azonning fazli to'g'risida azon haqida juda ko'p hadislar kelgan. Endi fazilat ma'nosiga kelgan hadislar fazilati haqida gapirganligi uchun turli xil ma'nolarda hadislar kelishligi aniq. Sababi fazilat ma'nosiga ulamolar juda qattiq e'tibor berishmagan, ya'ni rijol ulamolari hadislarni tekshiradigan, kim rivoyat qilayotganligida qattiq taftish qiladigan ulamolarimiz bu mavzuda asosiy fazilatga tegishli sahih hadislarni ko'pini rivoyatini keltirishgan va shu bilan birga fazilatga tegishli bo'lganligi uchun zaif hadislar ham juda ko'p turuq bilan kelgan. Lekin umumiy xulosada aytadigan bo'lsak, azonning fazilati to'g'risida sahih hadislar ham talaygina. Ulardan biri azon aytilgan joyda to qaysi muazzinning ovozi yetkunga qadar joyga shayton qochib boradi. Ya'ni muazzin azon aytishni boshlasa, shayton shu ovoz eshitilmagunga qadar qochib boradi. Hatto orqasidan yel chiqarib qochadi degan hadis bor. Bu o'sha qayerda azon aytilsa, o'sha joydan shayton qochishligi, qayerda azon aytilsa, o'sha joyga barakot yog'ilishligi, qayerda azon aytilsa, o'sha joyda tinchlik, xotirjamlik, barakot va turli narsalar, rahmat, Allohning rahmati yog'ilishligi bilinadi shu hadisni dalolatidan. Yana boshqa bir hadislarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha tog'da, cho'lda, yo'lda, safarda shunga o'xshagan holatlarda bir qo'y boqib yurgan kishiga aytganlarki, namoz vaqti bo'lgan paytda ovozingni boricha azon aytgin. Seni ovozingni eshitgan har bir daraxt, har bir tosh, buni ham ikki xil rivoyati bor. Bittasida har bir narsa deb kelgan, ikkinchisida har ho'li quruq, kullu yabisin, har bir ho'li quruq, ya'ni kullu ratubin va yabisin, hamma nimaiki azonni eshitgan bo'lsa, cho'lda yurgan yoki tog'da yurgan odam o'zi yakkaman azon aytib o'tiramanmi demasdan, shu ovozi boricha agar azonni aytadigan bo'lsa, hamma narsa bunga qiyomat kunida guvohlik beradi deganlar. Yana bir shu fazilatlar to'g'risida sahih hadislardan biri, agar deganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam azondagi fazilni va birinchi safdagi fazilni insonlar bilganda edi va buning talashi uchun odamlar o'rtaga qur'a tashlashlikka majbur bo'lib qolganlarida edi, qur'a tashlab bo'lsa ham shu birinchi saf bilan azonni qo'lga kiritardilar deganlar. Ya'ni bu azonning fazilati naqadar ulug'ligiga, hatto talashib bo'lsa ham muazzinlikni qo'lga kiritishlik ma'nosidagi gaplarga tegishli hadislarning ma'nosidan bittasi.
Yana muazzinni fazilatlariga shu azon aytadigan kishining fazilatlardan biri shu Qur'oni Karim oyatlaridagi va man da'a ilallohi va man ahsanu qawlan mimman da'a ilallohi oyatidagi Allohga chaqiradigan kishilar ichida, ya'ni chaqiruvchilar ichida Allohga chaqirgandan ko'ra ham go'zal inson chaqiriq bormi degan oyatdagi fazilat aynan muazzinlarga tegishli. Muazzinning da'vatini singari savobi ulug' da'vat yo'q. Har qanday narsaga, har qanday bir amalga, ishga, fazilatga insonlarni chaqirmang, muazzin chaqirganchalik ajr yo'q. Bu muazzinga beriladigan va azonning fazliga tegishli narsalardan. Yana hadislarni ma'nolarida shu gaplar keladiki, muazzin azon aytgandan keyin, takbir aytgandan keyin o'sha masjidda o'qilgan barcha namozxonning savobidan nasibador bo'ladi. Bitta muazzinni o'zi azon aytishlik sharofati bilan hamma namozxonlarning savoblari kamaymasdan bu bunga ham nasiba beriladi. Muazzinni holati shu. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir mashhur sahih hadislarda aytganlarki, kim bir yaxshilikka chaqirsa, o'sha yaxshilikka, ya'ni dalolat qilsa, uni qilgan kishining amali bilan ajrda sherik bo'ladi. Yoki uni qilgandek deganlar. Shu ma'noga ko'rganda, demak, muazzinning fazli juda ulug' hisoblanar ekan. Qiyomat kunida eng bo'yi, ya'ni gavdasi baland bo'ladigan inson muazzin bo'ladi degan ma'nodagi hadislari ham bor. Hadislar men ma'no jihatidan rivoyatlarini keltirib beryapman. Bularni deyarli barchasi sahih rivoyatlardan olingan. Yana qiziq shu joyda bir qiziq nuqta bor. Qiziq nuqtadan bittasi imomat, imomlikni fazli to'g'risida deyarli hadislar kelmagan. Hadislar bor, odil imom to'g'risida, odil rahbar to'g'risida uning najot topishi, qiyomatda hech kim qanday soya bo'lmagan paytda soyada o'tirishligi, soyaga kirishligi to'g'risidagi hadislar bor. Lekin fazilat borasida muazzinga kelgan fazilat ma'nosidagi hadislar imomga nisbatan kelmagan. Balki imomga mas'uliyat, imom ma'nosida qiyinchiliklar borligi to'g'risida hadislar kelgan. Shuning uchun salaflardan ba'zilari aytarkanlarki, men ikkita ot boqib qo'yganman, ikkita uchqur otim bor. Agar imomlikka chaqirishsa, o'sha bitta otimni minib qochaman. Agar muazzinlikka chaqirishsa, o'sha otni minib yugurib kelaman, vohlab kelishlik uchun degan ma'noda aytishgan. Chunki imomlikning mas'uliyati og'ir, muazzinni o'z fazli bilan agar muazzinlik qiladigan bo'lsa, nihoyatda fazli ulug' ulkan bo'ladi. Hatto ulamolar shu muazzin fazli to'g'risida gap ketganda aytishgan ekanki, muazzin imomdan afzal bo'ladi deyishgan ekan ba'zi ulamolar, hamma emas. Ba'zi ulamolar shu umumiy, demak, umumiy hadislarni to'plab yig'ib xulosa chiqarishganda muazzinning ajri imomnikidan ulug' deyishgan ekan buni ba'zilar. Fazilat ma'nosida aytayapman, lekin aksar ulamolar buni qabul qilishmagan. Sababi, agar muazzinni imomdan ko'ra afzal qo'yadigan bo'lsak, Bilal radhiyallohu anhu ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan afzal qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu holat to'g'ri emas. Umumiy shariat maqsadlariga to'g'ri kelmaydi deyishgan va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni imomatlik maqomlari agar unga to'g'ri ma'noda amal qilinsa, muazzindan ustun turishligi bor gap. Xo'p, endi azonni sahih bo'lishligi, ya'ni azon aytayotgan kishi yoki azonning kalimalari, lafzlari durust bo'lishligi uchun ham bir qancha shartlar bor. O'sha shartlar amalga ochsa, azon haqiqatda qabuliyat ko'radi va muazzin juda katta mas'uliyatni zimmasidan ado qilgan bo'ladi. Birinchi o'rinda muazzin musulmon bo'lishligi kerak. Chunki o'zi chaqirayotgan haq yo'lga chaqiruvchi zot musulmon bo'lishligi kerak. Keyin erkak bo'lish kerak. Ayollarni azoni o'tmaydi. Ya'ni ayol bir jamoatga azon aytib qo'ygan bo'lsa, u azon qaytadan aytiladi. Shu joyda bir narsaga ishora qilib ketay. Yevropada islomni reforma qilishlik ma'nosini oldinga surib, aslida islomni buzishlik uchun harakat qiladigan jamoatlar islom ichidagi asos qoidalarga shu tarzda hujumlar uyushtirishgan, bu tariximizda ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Biz o'zimiz
o'z shariatimizni yaxshi anglab olganimizdagina ularga qarshi, ularni fitnalariga qarshi tura olamiz. Yaqin kunlarda ham oldinroq bundan bir 3-4 yil oldin ham Yevropada ayol kishini imomga o'tkazishib, orqasidan erkaklarni unga iqtido qildirishib, ayol kishiga azon aytdirtirishdi. Ayolga azon aytdirtirishdi va bu bilan shariatni, islomni ayollar bilan erkaklarni tenglashlik ma'nosiga biz harakat qilyapmiz degan da'voni qilishdi. Vaholanki bu da'volari hammasi botil, shariatda har bir narsani voqealik tarzda qaraladi. Erkak bilan ayolning teng huquqliligi inson jihatidan teng huquqli ular. Lekin inson sifatida erkakka yuklangan mas'uliyat uning jismoniy, ruhiy quvvatiga yarasha yuklanadi. Ayolni jismonan va ruhan va hissiyot jihatidan zaif ekanligi bu tortishib o'tirilmaydigan masala. Bugungi kundagi rekord kitoblariga qarasangiz, har qanday sohada, ya'ni sport sohasi bo'lsin, aqliy gimnastikalar bo'lsin, boshqa sohalar bo'lsin, aksariyatida erkaklar ancha yuqori turadi. Bu Qur'on shariatni haq ustida ekanligini isbotlaydi. Chunki ya'ni hayotiy narsalarga nisbatan mas'uliyat yuklaydi. Shu ma'noda azon, muazzinlik ham juda mas'uliyatli ish. Muazzinning vazifalaridan biri namoz vaqtlariga juda qattiq e'tibor berish kerak. Namoz takbir vaqtlariga juda ham qattiq e'tibor berish kerak, ya'ni vaqtida aytish kerak. Bu juda mas'uliyatli ish. Masjidga kirib keladigan har xil mast, alast, jinnik, o'zini xushlar yo'q, o'zini ehtiyojlarini ushlab tura olmaydigan odamlarni masjidga kirgizmaslik haqqi muazzinning qo'lida bo'ladi. Masjidda imomdan ko'ra masjidga mas'uliyat sifatida haqliroq inson muazzin hisoblanadi. Bu juda katta rahbarlik vazifasi, ya'ni odamlarni to'g'rilash, azonlarni aytish, takbirlarni aytish, oradagi masofalarni shunga yarasha belgilash, bu ishlarga ayollarni qo'yib bo'lmaydi. Mana bu ayollarni qiynamaslik uchun qilingan ish. Biz teng huquqlimiz deb ayollarni azon aytirishga urinayotganlar, biz teng huquqlimiz deb ayollarga asfalt yotqizgan, kon ko'mir konlarida ishlatgan zehniyat odamlari ular. Islom zehniyatida unda emas. Ayollarni ehtirom qilinadi. Imkon qadar ularga og'ir ish yuklatilmaydi. Harakat qilinadi. Bu ayollarga yengilroq, mas'uliyati kamroq ishlarni qo'yishlik mavzularida. Shu o'rni kelganda shu narsalarni biz eslab ketishimiz kerak. Chunki biz o'zimizga dinimizni himoya qila oladigan ma'lumotlarni doim to'plab borishimiz kerak. Misol uchun, yana guvohlik masalasida nima uchun deydi o'sha reformni gapirib islomga ta'na qilmoqchi bo'lganlar? Nima uchun deydi ayollardan ikkita guvoh bo'lish kerak ekan u, erkaklardan bitta guvoh bo'lish kerak ekan deydi. Ayollar nima, ikkitasi bitta erkakka tengmi deydi? Asli unda emas. Ayollarni erkaklar bilan teng ekanligi insoniy jihatdan ba'zi masalalar bor. Ayollarni guvohligi o'tadi, erkaklarniki o'tmaydi. Mavzuni tamomila qamrab olgandagina tushunadi inson. Bir joydan bitta ipni tortib, shu bilan hammani qora qilishlik to'g'ri emas. Shariatda ayollarni guvohligidan boshqa guvohlik o'tmaydigan masalalar bor. Masalan, idda masalasi. Idda masalasida ayolni guvohligi o'tadi. Iddasi chiqdimi, chiqmaganligi. Chunki uni oylik ko'radigan kasalligi yoki homila bo'lgan bo'lmaganligi masalalarida boshqa hech kimni guvohligi o'tmaydi. Eri aytsa-ki, meni ayolim homilador edi desa, uni gapi o'tmaydi, xotindan so'raladi. Mana nima uchun guvohlik masalalarida, mana nikoh masalasida guvohda ikkita ayol bo'lishi kerak, bitta ayol o'tmaydi degani, u guvohlik masalasi tashvishli masala. Janjallik masalada guvoh kerak bo'ladi. Nima uchun guvoh qilinadi desa, mahr masalasida ixtilof bo'lib qolsa keyin er bilan xotin o'rtada norizo bo'lib bir-biriga men mahrni faloncha aytgan edim desa, ayol yo'q, siz buncha aytgandingiz deb janjal bo'lsa, janjalni tepasiga keladigan guvohlar u mustahkam zehinga ega, asabi mustahkam erkaklar bo'lish kerak. Ayollardan ikkita qilib qo'yganining sababi bitta ayol xijolat qiladi bunaqangi janjalli ishlarga, ikkinchi ayol kelib unga ko'mak bo'lib turadi va bir-biriga esdan chiqarganini esga soladi deydi. Mavzudan sal uzoqlashdik, lekin bu mavzularni shu mavzular orasida o'rganib ketishimiz kerak. Demak, ayollarga azon aytdirmaydi shariatda. Ayol kishi agar azon aytadigan bo'lsa, qayta aytiladi. Chunki ayollarga bunaqangi qiyin ishni,
mas'uliyatli ishni, 5 vaqt namoz masjidga borib azon aytish kerak. O'ylang, qanaqangi bu mas'uliyatli ish. Bu ishni ayollarga yuklatilmaydi. Keyin azonni shartlardan yana bittasi namozni vaqti kirgan bo'lishligi shart. Namoz vaqti kirmasdan turib aytilgan azon qaytadan aytiladi. Yana o'sha azon fazilatlaridan ham shu bitta narsani qo'shib qo'yaylik. Kim deganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 40 yil ihtisoban Allohdan savob umidida azon aytadigan bo'lsa, unga jannat vojib bo'ladi deganlar turuqlarida ozgina zaf bor, lekin shu fazilatlar ichida bu ham bor. Bu degani bunaqangi fazilatli ishlarga erkaklarni mas'ul qilib yuklanadi. Bu aynan shariat hayotiyligiga dalildir. Xo'p. Endi muazzin bo'lgandan keyin azon kalimalariga juda qattiq e'tibor berish kerak. Azonning kalimalarida qo'pol xatoga yo'l qo'yib qo'ysa, u azon ham qaytadan aytiladi, iymonga ham ta'sir qilib qo'yishi mumkin bo'lgan joylar bor. Shuning uchun azon aytadigan kishilarni imkon qadar bu kalimalarni yaxshi yodlatib va ulardagi xato, g'alat narsalarga tushmasligini harakatda bo'lish kerak. Azonda masalan Allohu akbar kalimasidagi birinchi Alloh kalimasidagi a bilan akbar kalimasidagi a ni cho'zsa azon buziladi. Istifhom bo'lib qoladi. Alloh ulug'mi degan savol bo'lib qoladi. Alloh mu ulug' degan savol bo'lib qoladi. Bu shak insonni iymoniga ta'sir qiladi. Bilmasdan aytsa azonga ta'siri bor, bilib qasdan aytsa iymoniga ta'sir bor. Akbar kalimasidagi ba ni ham cho'zib bo'lmaydi. Akbar desa be cho'zilsa Akbar deb shaytonni bir ismlaridan bir ism bu. Alloh subhanahu va taoloning ismi sifatlariga tegishli bo'lgan Akbar kalimasini Akbar desa ma'no buzilib ketadi va azonga ham buni ta'siri bo'ladi. Demak, shartlari to'g'risida ham qisqagina to'xtaldik. Bu borada men yana mavzuni o'rtasida bo'lsa ham eslatib qo'yay. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni kifoya degan kitoblar bor. Muxtasari bu qoyani sharhi. Niqoyani sharh, ya'ni tarjimasi va unga qo'shilgan juda katta ma'lumotlar bor. Shu joyda azon to'g'risida ham alohida to'xtalgan, o'sha joyga ham bir murojaat qilib kelish kerak ma'lumotni qaytadan yana sobit qilish uchun. Azonni odoblari, sunnatlari, muazzin odam doim xush surat bo'lish kerak. Axloqi go'zal bo'lishligi kerak. Odamlar bilan baqir chaqir qiladigan janjalli ishlarga imkon qadar aralashmasligi kerak. O'zini usva, ya'ni namunali shaxs sifatida tutish kerak. Chunki u nihoyatda mas'uliyatli, nihoyatda ajoyib bir da'vatchi hisoblanadi. U shu kalimalarni o'zi bilan Qur'oni Karimda maqtalgan da'vatchilar safidan o'rin olayotgan inson. Shu holat bo'lishligi kerak. Tahoratli doim tahoratli yurish kerak. Azonni imkon qadar tahorat bilan aytish kerak. Azonni tahoratsiz aytsa azonga qaytadan aytilmaydi. Takbirga agar tahoratsiz aytsa qaytadan aytish to'g'risida fuqaholarni gaplari bor. Demak, muazzin odoblari to'g'risida ham demak shu narsalarga e'tibor berish kerak. Kalimalarning lafzlariga e'tibor albatta qaratish kerak va boshqa narsalarni mana qisqacha suratda aytdik. Umumiy ma'nodagi gaplarimiz aslida shu. Ko'pchiligimiz bilamiz, azon ichidamiz, lekin azon atrofidagi shunaqangi gaplarga inshaalloh e'tibor qaratishimiz kerak. Endi eng jiddiy masalalardan bittasi azon o'zi farz namozlari va juma namozlari uchun sunnati muakkada amal hisoblanadi. Ta'kidlangan sunnat. Ya'ni bu azon payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hech tark qilmaganlar, lekin farz ekanligiga dalil bo'ladigan qat'iy suratda dalil kelmagan, shuning uchun sunnat deymiz biz hanafilarda. Sunnati muakkada, ta'kidlangan sunnat, tark qilinmaydi. Qazo namozlariga, hattoki qazo namozlariga ham bir kunlik namozni o'qiydigan inson bomdod namoziga albatta azonni aytish kerak va davomiga takbirlar, qomatni aytib davom ettiradi. Albatta aytish kerak qazo namozlariga ham. Azon aytilgan paytida azonni eshitadigan kishilar nima amal qiladi? Hadis shariflarda, sahih rivoyatlarda kelgan ma'nolarga ko'ra azon kalimalarini eshitgan odam o'sha muazzin bilan birga qaytaradi. Muazzin masalan Allohu akbar
Allahu Akbar desa, eshitgan odam ham Allahu Akbar, Allahu Akbar deydi. Hamma kalimalarni bir xil qaytarib keladi. Ashhadu an la ilaha illallohni qaytaradi. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullohni qaytib sallallohu alayhi vasallam deb qo'yishligi ham yaxshi amal, chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning nomlarini eshitib salovat aytishlik kerakligi to'g'risida boshqa hadislar dalolat qiladi. Hayya ala sola, namozga kelinglar. Hayya ala sola, namozga kelinglar degan chaqiriq kelganda la havla va la quvvata illa billah. Ne aytadi? Eshitgan odam. Hayya ala al-falah da masha Allahu kan va ma lam yasha lam yakun. Buni aytish ham bor, lekin ikkalasiga ham la havla va la quvvata illa billahni aytishlik to'g'risida ham rivoyatlar bor. Azon oxirgi kalimalarda ham muazzin bilan birga qaytarib qo'yadi. Endi muazzinning azoni tugagandan keyin o'rtada duo qilish imkoniyati bor. Chunki hadislarda kelishicha azon bilan takbir orasidagi duo ijobatligi to'g'risida bashoratlar bor. Duolar ham sahih sanatlarda kelgan. Ba'zi rivoyatlarda kelishicha raditu billahi robban va bi Muhammadin nabiyyan va bil islami dina degan duo. Buni ham aytsa bo'ladi. Yana boshqa rivoyatlar bor. Imom Buxoriyda rivoyat bor. Buxoriy keltirgan rivoyatga ko'ra Allohumma robba hadhihi ad-da'vati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila va ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Mana mashhur rivoyat bor. Endi turli xillari bor buni. Aynan hadisda kelganligini qilib, hadisga ko'ra, rivoyatga ko'ra men shu duo qilaman desa mayli, lekin urfga ko'ra ba'zilar bu duo, ya'ni ijobat bo'lishligini umidida buni atrofiga ba'zi narsalarni qo'shishgan. Masalan, uchun va ba'su maqoman mahmudan alladhi va'adta warzuqna shafa'atahu yawm al-qiyama. Qiyomat kunida Rasulullohni shafoatlaridan bizga nasib qilgin degan duoni qo'shishlik bor, bizda urfda bor, bizda diyorlarda buni qo'shiladi. Buni bid'at, buni qo'shib bo'lmaydi degan odamlarning gapiga qaramaslik kerak. Ba'zi turuqlarda zaif bo'lsa ham kelganligi bor ekan. Lekin umumiy ma'noda duo ma'nosi Rasulullohni shafoatlarini so'rashlik bor. Ahli sunna val jamoaga ko'ra payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ummatni kaboir gunoh qilganlarga nisbatan shafoatlari borligi to'g'risida hadislar mavjud. Buni aytishlik ma'qul va bundan tashqari inson o'ziga hojatiga, ehtiyojiga bor kerak bo'lgan duolarni qilishlik ham ma'qul. Demak, endi jiddiyroq ma'noda hali aytganimizdek, azon islomning shiorlaridandir. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَإِنَّهُ مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Kim Allah'ın şiarlarını uluğlasa, Allah'ın belgileri, belgi degen de biz bugünkü künnetili bilen çüntürüş için ben mananı yakınlaştıray, kızıl çizikler deyimiz biz. Her bir cemiyatını özünü kızıl çizikleri var. Basıp utubu meydi. Mesela için memleketlerinin bayrakları. U bayroqni toptash mamlakatni toptash hisoblanadi. Mamlakatlarning gerblari, mamlakatlarning qonunlari, mamlakatni bildirib turadigan gimnlari. Bular hammasi har bir jamiyatni o'zini qizil chiziqlari hisoblanadi. O'sha qizil chiziqlarni toptash xuddi davlatni, o'sha davlatning fuqarolarini, o'sha davlatning tamomiy xalqini toptash hisoblanadi. Bu qizil chiziqlar. Shariat islomda ham shunaqangi qizil chiziqlar bor. O'sha qizil chiziqlarni biz Qur'oni Karim tili bilan aytganda sha'air deymiz. O'zbekchaga belgi deb tarjima qilsa ham bo'ladi. Shiorlari, ya'ni qaraganingizda o'sha islom ko'rinib turadigan narsalar bu islomning shiorlari hisoblanadi. O'zi amalda sunnat amal bo'lganda ham, lekin o'sha narsani eshitishingiz bilan uning musulmon ekanligini bilishingiz islomning shiorlaridan hisoblanadi. Demak, bu shiorlarni ulug'lash qalbida taqvosi bor odamlarning ishi ekanligini Alloh taolo maqtab Qur'oni Karimda aytibdi. Demak, azon Alloh taoloning islomga qo'ygan belgilaridan biri hisoblanadi. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida va keyingi ulamolarning to bizgacha kelgan asoslariga ko'ra azon aytilayotgan shaharga nisbatan urush qilib bo'lmaydi. Chunki azon islom asosi hisoblanadi. Bir shaharga, bir qishloqqa kelinsa, o'sha qishloqda azon aytilayotgan bo'lsa, bu qishloq musulmonlar borligini bildiradi. Kim shu shiorlarga nisbatan kamsitadigan bo'lsa, shiorlarga nisbatan
behurmatlik qiladigan bo'lsa, u islomga nisbatan behurmatlik, musulmonlarga nisbatan behurmatlik, islom avlodiga, islom ajdodiga nisbatan behurmatlik qilayotgan bo'ladi. Buni bilmasdan qilayotgan bo'lsa to'g'rilash kerak, bilib qilayotgan bo'lsa uni to'xtatish kerak. Ya'ni bu jiddiy masalalardan. Masalan deylik, bir chetda yurgan adashgan xavorij IŞİD toifalaridan bittasi chiqib Allohu akbar deb bir odamni so'yayotgan bo'lsa, uning qilayotgan amallari shariatga xilof bo'lgan taqdirda ham, lekin kalima Allohning shiori hisoblanadi. U kalimani misol keltirib, boshqa musulmonlarga shu kalimani xunuk ko'rsatishga hech kimni haqqi yo'q. Aqidada adashgan, botil yo'lda ketayotgan ushnaqangi xavorij tabiatlarini o'zining aqidasini botil ekanligini ko'rsatish bilan birga, u ishlatayotgan kalimalarni xunuk ko'rsatish, qo'rqinchli ko'rsatishga urinishlik, bu xuddi bir mamlakatning bayrog'ini ustidan olov qo'yib, toptab oyoq osti qilyotganga o'xshagan gap bo'ladi. Sababi har qanday buzuq odam bayroqni ko'tarib olib buzuq ishlarni qilishi mumkin. O'zini O'zbekiston fuqarosiman deyishi mumkin, lekin uni qilayotgan jinoyatiga bayroqni aybi yo'q. Shu narsalarni yaxshi bilishimiz kerak. Azon shunaqangi shiorlardan hisoblanadi. Azonga nisbatan xunuk tabiat ko'rsatish, azonni eshitgan paytda insonlarni siskantirish, dindan uzoqlatishga harakat qilish, imkon qadar azonni eskilik sarqiti qilib ko'rsatishga urinish, bu qop ketgan jamiyatni ishi. Ya'ni dahriylar jamiyati bo'ldi. Bizdan bir 70 yil atrofida bizni millatlarni ancha bosqin mustamlakada ushlab turdi. Ana o'shalar bunaqangi narsalarni shu tarzda qilishardi. Azondan tashqari mullalarni ustidan kulish, imomlarni kamsitish, masjidlarga nisbatan haqoratlarni, namozga nisbatan, ro'molga nisbatan kamsitadigan vaziyatlarni tarqatish, bu juda ham katta xato hisoblanadi. U ro'molni o'rab, namoz o'qib, masjidga qatnab, azon aytib jinoyat qilayotganlar, u jinoyatlari uchun o'zlari javob berish kerak. Bu joyda na ro'molni unga aloqasi bor, va masjidni unga aloqasi bor, va namozni, va azonni unga aloqasi bor deyilmaydi. Shuning uchun ham ehtiyot bo'lish kerak. Bu men azon Allohning shiorlaridan, islomning shiorlaridan biri ekanligini shu ma'noda eslatdim. Har bir jamiyat, hatto mana ko'rib turibsiz, bir inson o'zini jamiyatida hamma tan olgan qizil chiziqlarni bosib o'tadigan bo'lsa, unga nisbatan jinoiy javobgarlik tortiladi. O'zbekiston bayrog'ini yoqsin hozir bittasi, jinoiy javobgarlikka tortiladi. Nimaga? U xalqqa nisbatan xiyonat qilyapti. Butun boshli xalq tan olgan va butun boshli xalqni ifoda qiladigan bayroqqa o't qo'yibdi. Unga jinoiy javobgarlik bor. Jiddiy suratda. Azonga nisbatan ham shu. Aslida shunaqa bo'lish kerak. Azonni ham xuddi shunday hurmat qilish kerak. Chunki azon aytib jinoyat qilganlarga azonni aybi yo'q. Bunga ozgina to'xtaldik, chunki shu kunlarda shu mavzular ko'proq ko'tarilyapti. Xulosa sifatida demak, biz mavzuyimizni shu joyda xulosalaymiz. Inshaalloh robbil alamin. Azon Alloh subhanahu va taoloni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shaxsan o'zlariga Qur'ondan tashqari vahiy sifatida nozil qilgan narsalardan biri. Islom ummatining shiorlaridan biri. Azonning fazli, azon aytilgan joyda tinchlik, barqarorlik bo'lishligi, barakot bo'lishligi, azon aytilgan joydan shayton qochishligi, azon aytadigan joydagi har bir narsa qiyomat kunida azon aytuvchisiga yaxshilik bilan guvohlik berishligi va azonning o'ziga yarasha odoblari, muazzinning o'ziga yarasha odoblari, sunnatlari va azonning shior belgi, qizil chiziq ekanligi to'g'risida mana gaplashib chiqdik. Alloh subhanahu va taolo bu gaplarimizni qisqa muxtasar tarzda bo'lganini Alloh subhanahu va taolo o'zi qabul qilsin, xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Bu mavzularda biz ehtiyot bo'lishligimiz, bunga jiddiy tarzda ehtirom ko'rsatish kerak ekanligimizni bu mavzuni xulosasida tushunib yetishimiz kerak. Haq subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga tavfiq bersin. Dinimizni yaxshi o'rganib, unga amal qilib borishimizda samimiyat, ixlos va tavfiq bersin.
dinimizni yomon ko'rsatishga urinayotgan insonlarga Alloh taolo o'zi insof bersin. Agar insofga kelishmasa, Alloh taolo ularga yarasha o'zini muomalasini qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.